Matruşkilerimiz bana pişip çıktı. Yumuşakkını. Hala bu bir liste, yani iki liste. Kapkan içi de. Mazası yem, rosa masal. Assalomu alaykum, rahmatulloh, barakatuh. Bugun sizlarga vatrushki bulochkasini online darsini ko'rsatib o'tmoqchimiz. Yumshoqqina tvorogli. Birinchi navbatda sutimizni iliq holatga keltirib olamiz. So'ng vanilin bilan shakar solamiz. Hamma masalliqlarni o'lchab qo'yganmiz. Tegida yozib qoldiraman. Shakar solamiz. Endi droji, quruq drojini solamiz. Bizda ko'proq qilamiz, ko'pchilik, ya'ni ko'proq bulochkalar chiqadi, vatrushkalar. Aralashtiramiz. Endi tuxum chaqamiz. Aralashtiramiz. Yüz gram qattiq kefir solamiz. Salatni masla solamiz. Va yana yaxshilab aralashtiramiz. Bir xil однородный massa bo'lguncha. Endi o'lcha bo'lgan unimizni sito elakdan o'tkazib yumshoqqina xamir qoramiz. Shu paytda tuz solamiz. Qo'limiz bilan aralashtiramiz. Yumshoq xamir qorilyapti. Bu xamirimizga ko'p ishlov berishimiz kerak. 8 minut oralig'ida ishlov beriladi. Shundagina vatrushkilarimiz yumshoqqina magazindek bo'lib chiqadi. Endi shu paytda yumshagan margarin solamiz yoki sariyog'. Biz shiddatlilikda ishlatyapmiz. Xona harorati turgan bo'lishi kerak. Yaxshilab xamirimizga yediramiz. Unimizni hammasini soldik. Ko'proq ishlov beriladi. Sakkiz min davomida ishlov beryapmiz. Endi bu orada bir qoshiq salatni masla solamiz. Solib davom ettiramiz mushlashni. Xamirimizga ishlov berib bo'ldik. Endi ustiga salofan yopib issiqqina narsalar bilan o'rab olib, dasturxon nima issiqqina narsa bo'lsa o'rab olib, 1 soatga tindirib qo'yamiz. Har yarim soatga mushlab, yana tindirib qo'yamiz. 1 soat davomida turish kerak. Vatrushki bulochkasini, nachinkasini tayyorlaymiz. Tvorog kerak bo'ladi. Ya'ni suvsizroq tvorog, taxir emas, shirinroq tvorog kerak bo'ladi. O'lchab olgan tvorogimizga tuxum solamiz. Bitta tuxum yetadi. Ko'proq qilsangiz ikkita tuxum solsangiz ham bo'ladi. Shakar solamiz. 6 qoshiq shakar solamiz. 6 qoshiq shakar solamiz.
Endi vanilin solamiz. Tabga qarab vanilin solinadi. Vilka bilan izg'ilab olamiz. Однородный bir xil massa bo'lgandan so'ng sitoga sovolib, suvni tomchilatib olamiz. Ya'ni tegi narsa sovosanglar, o'zi suvi tushadi. Suv bilan birgalikda pishirilmaydi. Chunki bulochkamiz nam tortib, ya'ni pishmay qolishi mumkin xamirga suv tekib. Shu hisobiga shakar bilan tvorog ikkalasi qo'shilganda suv ajralib chiqadi. Shu suvni ilakdan sitodan o'tkazib olamiz. Aralashtirib oldik. Endi bir qoshiq kokos turushkasi solamiz. Rosa mazali bo'lib, xushbo'y bo'lib chiqadi. Kokos bilan tvorog birga rosa kelishadi. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shu tarzda suvni pastga tushuradi idishimizga. Suv tushgandan so'ng idishimizga yana solamiz. Xamirimizni 1 soatdan so'ng olamiz deb zuvalla qilib olamiz. Yog'lab, unlab, zuvalla shaklida qilib olib, yog'langan listga terib chiqamiz. Mana shunaqa tarzda ustini yopib, yana tindirib qo'yamiz. Yarim soatga tindirib qo'yamiz. Mana zuvallalarimiz shishgandan so'ng, dam olgandan so'ng endi nachinkamizni solamiz. Birinchi navbatda stakanımız yok ki dumaloq qolipda unlab olib botirib olamiz dek. Shunda dumaloq teshiklar qilib olamiz. Kichikroq dumaloq idishda qilsanglar ham bo'ladi. Endi tuxum sarig'iga, bitta tuxum sarig'iga ozgina bir qoshiq sut solib, kesichka yordamida surib chiqamiz. O'rtasi tuxum sarig surtilmaydi. Yaxta suv. Hammasiga surib chiqdik tuxum sarigini. Endi nachinkamiz. Mana quruq bo'ldi tvorogimiz, suvlar hammasi ketib. Hozir oldik sitodan. Uni solib chiqamiz. Ustiga kokos turushka sepsanglar ham bo'ladi. Duxovkamiz 180 gradusda yondirilgan. Kichkina idishda qilsanglar chiroyli chiqadi. Stakanda yoyilib ketadi. Endi qizigan duxovkamizga 180 gradusda hamma o'zini pechiga qo'yib olib, 20-25 minut pishirib olamiz usti qizarguncha. Tepa pastni yoqib olamiz. O'quvchilarimni va shogirdlarimni ijodlarini tashaganman. Mandan o'rganishib, pishirishgan. Videolarimda kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Like va podpisatsiya qilishni unutmanglar. Kommentariyaga izohlaringizni yozib qoldiringlar.